ish yurishmayotgan insonlarga shariatimiz tavsiyasi alloh taologa ko'p istig'for aytsin alloh taologa ko'p istig'for aytsin ish boshlayapti ishi yurmayapti pulini ikkka ham yurmayapti qaysi ishda işte, boshini tutsa hech bir ishi yurishib ketmayapti shunaqangi insonlarga bizni tavsiyamiz astag'firulloh mana shu kalimani ko'p ayting bu kalimani ko'p ayting chunki istig'for bu rizq kalitlaridan bir kalit rizq kalitlaridan bir kalit astag'firulloh qarang xotiram pand bermayotgan bo'lsa ibrohim ibn alham shu kishini oldiga kelib bir inson holatini shikoyat qildi ishim yurishmayapti dedi rizqimda baraka yo'q dedi oilamda uyimda baraka yo'q o'zingga istig'forni lozim tut dedilar qara o'zingga istig'forni lozim tut ya'ni ko'p istig'for aytishlikni odat qil yana bir kishi kelib farzandi yo'qligini shikoyat qil farzand ko'rmayapman bola bo'lmayapti uylanganman u bo'lyapti bu bo'lyapti san ham istig'forni o'zingga lozim tur dedilar yana bir qavm kelib hazrat yomg'ir yog'mayapti bizda yomg'ir yog'mayapti qurg'oqchilikdan ekinlarimiz nobud bo'lyapti hayvonlarimiz o'lyapti nima qilaylik deganlarda istig'for aytinglar qavm borib qavmingga ayt hammalari istig'for aytishsin dedila yana bir inson kelib bog'im dedi hech meva oldingidaqa meva qilmay qo'ydi bog'imdedi qarang u kishiga ham san ham ko'p istig'for aytgin dedilar hamma narsani kaliti istig'for ekan chunki bandani azizlar bitta narsani yaxshi bilaylikda bandani boshiga kelayotgan musibatlar hammasi gunohlarimiz sababli shuni yaxshi bilin fa minmusibatin fabima kaabat qoga qarangla shunaqamidi qarang <laughs> shu oyat bor-a. ya'ni sizlarga yetayotgan har qanaqangi musibat o'zlaringiz qilgan o'zlaringiz kasb qilgan gunohlaringiz sababli deyapti demak o'zlarinizni o'zlaringiz sababsizlar <laughs> bir ulug' zot hashar minib ketyapsizlar hacjrlarida minib ketyapsizlar hacjirlari bir toshga qoqinib haligi hacjrni ustidan uchib yiqilib tushibdilar haligi avliyo ozo shunda o'rnilaridan turib kiyimlarini qoqib o'zlariga o'zlari gapirayotganmishlar o'zlariga o'zlari ey falonchi o'zlarini otini aytib abdulloh bo'lsa abdulloh abdurahmon bo'lsa e abdurahmon mana bugun oting yiqildi hachiring yiqildi toshga yiqilib toshga qoqilib kecha xudo uchun nima gunoh qilguvding esladi ko'ryapsizmi demak bundan xulosa keladiki bandani ishi yugrimasi yoki rizqi kamayib ketishi yoki yani farzandi kasal bo'lishi yani yoki moshinasini urib olishi yani yoki o'sha oti qoqilishi hamma hamma ustimizga yomg'irlar yog'may qolishi ustimizga qorlar yog'may qolishi azizlar qani oldingi qorlar bundan o'n yilga maktab davrini eslaylik man birinchi ikkinchi sinfni eslaymanda sirg'anib ketardik maktabga ikki qarach qor bo'lardi qani o'sha qorlar yog'may qo'ydi qani o'sha yomg'irlar yog'may qo'ydi shuni yaxshi bilaylik boshimizga kelayotgan har qanaqangi musibalarga o'zimiz sabab bo'lamiz astag'izubillah yana bir oyat esimga tushdi ibrohim surasida kelardi Umma Umma ma ma bi anfusihim bi kelarmidi? ya'ni odamga kelmadi endi oyatni bosh. Alloh taolo bu oyatda marhamat qiladiki Men deydi bir qavmga bergan ne'matimni ne, hargiz o'zgartiruvchi emasman toki ular o'zlari o'zgarmaginlarigacha deydi. alloh bir qavmga ne'mat beradi ular o'zgarib haligi ne'mat bilan mag'rurlanib haligi ne'mat bilan aldanib haligi pul mol dunyo bilan rizq bilan aldanib xudoga ibodat qilishmay qo'yadi allohdan uzoq bo'lib qolishadi o'zgarib qolishadi o'zgarsa keyin man ham sekin ne'matimni o'zgartirib qo'yaman deyapti ko'ryapsizmi agar bandalar man bandaga ne'mat beraversam u o'zgarmasa men ham unga berayotgan ne'matimni o'zgartirmayman deyapti o'sha şey, ishi yurmayotgan odamni ay surishtirsangiz qachonlardir ishi yurgan o'shani şey uchun u diqqat endi ishi yurmayotganiga o'zi eskidan ishi yurmayotgan odam bo'lsa mani bo'lishim shu dib bunaqa savol ham bermaydi indamay yuraveradi qachonlardir ishi yurmaganki qachonlardir e, ishi yurganki qachonlardir zo'r pul topgan qachonlardir zo'r yegan endi qaysidir bir gunohi qaysidir bir aybi qaysidir bir e, kamchiligi sababli olloh endi yani o'zgartirib qo'ygan mnkelib gaz bormi buyerda deb so'radim ha bor qoraga biz tarafda gaz yo'qda endi bir mahalla gazni qadriga yetmaganmiz gazni pulini vaqtida to'lamaganmiz motorchiga qo'yib ha bir balolar qilganmiz o'shani nimasigakeyin davlat ham mana san yemonsan o'chirib qo'ydiga xuddi shunga o'xshagan ishda endi faraz qiling davlat qilmaydi olloh taolo qiladi shu ishni xudo sizga ne'mat bersa pul bersa mol dunyo bersa moshina hamma yo' zo'r keyin zo'r sharoit xudo shunday ne'matlar bersa o'zimizdan ketib qolamiz o'zimizdan ketib qolamiz namozlardan uzoq bo'lib qolamiz ibodatdan uzoq bo'lib qolamiz kibrlanadigan bo'lib qolamiz keyin alloh taolo keyin ha sanga mol dunyo yoqmas ekan deb keyin sekin qisib qo'yadi totib qo'yadi demak nimaga ishi yurmayotgan odam istig'for aytsin deyapmiz qarang ishi İş, yurmayotgan odam ustiga ne'matlar kelmay qo'ygan odam nimaga istig'for aytsin chunki o'sha to'siq bo'lib turgan gunohlar kechirilsa to'siq bo'lib turgan e, nima deydi o'sha ne'matlarni kelishiga bir moniylik qilib turgan gunohlar kechirilsa yana ne'matlar kelishni boshlaydi istig'for azizlar hamma narsani kaliti istig'for ishiniz yurmayaptimi astag'firulloh kalimasini ko'p ayting namoz o'qishlikni o'zi ham istig'for namozi ichida nechta istig'for boru qancha zikr qancha e, salovat boru qancha qur'on qancha zikr boru shuning uchun ish yurmayotgan birodarlarimizga hop dehqonchilik yurmayotgan birodarlarimizga hammasiga tavsiyamiz allohga ko'proq istig'for aytaylik xudodan so'raylik ey xudo bu qorlaringdan bergin man juda ko'p joyda duo qilib so'rayapman yig'im bo'lib qolsa ham ey xudo bandalaringga manfaatli bo'ladigan bandalaringga rizq bo'ladigan bu qor yomg'irlaridan bering yildan yilga bilyapsizlarmi qor yomg'irimiz kamayib ketyapti chunki yildan yilga siz man bandalarni haligi qilig'imiz ham ko'payyaptida yildan yilga faxsh ko'payyapti yildan yilga ochiq sochiqlik ko'payyapti yildan yilga benamoz ko'payyapti yildan yilga alkash ko'payyapti ota onasiga oq bo'lgan koti yildan yilga yetim ko'payyapti yani tirik yetimlar kundan kunga oilaviy ajrimlar ko'payyapti kundan kunga jinoyat ko'payyapti faxsh ko'payyapti oldin telefonda 5-10 yil oldin ham o'sha tiktok instagram chiqmasdan oldin telefonda bir yalang'och ayolni ko'rmasdingizda yalim yalang'och mana endi hozir kiringchi tiktokka nima bo'lyopbti yoki ijtimoiy tarmoqqa kiringchi qanaqa faxsh to' yaxshi bilib oliylik shunaqangi fahsh ko'payapti zino ko'payyapti xudo saqlasin zino ham ko'payyaptida shuning uchun nima demoqchiman aytmoqchimizki bugunlik kecha kunduzda shunaqa gunohlar <laughs> ko'payyaptiki faxsh ko'payyapti zino ko'payyapti o'g'rilik birovni haqqini vaqtida bermaslik qarzdan qo'rqmaslik shunaqa gunohlar ko'payaptikikeyin bu ustimizga yomg'ir qorlar ham yog'ish sekinlashib borpti yomg'ir qorlar yog'mayapti oldinginaqa eslanglar u qanaqa ishlar bo'lardi ehhey hozir qor ko'rmay qo'ydik perga chiqsangiz qor bor chorboqqa chimganga yoki amirsoga chiqsangiz qor bor boshqa joyda qor yo'q toqqa chiqsangiz bor nima qilaylik istig'for aytaylik gunohlarimizga istig'for aytaylik xudodan qo'rqib yig'laylik namozlarimizda so'raylik ey xudo qoringdan yomg'iringdan ber bu qor yomg'ir yog'masa ertaga bunda yozda buni nimasi bor ta'siri bor buni mani o'zi qishloqda yashaydigan uyimni oldida ariq oqqan man bilaman shu ariq hech qurigan emasedi lekin bu yil o'tgan yili undan oldingi yil bir bir qurisa bir hafta bir hafta qurib qurib qoldi ariq suv oqmasa bu rizqda suv oqmasa qayerda bo'ladi u ekinlarimiz bug'doy qanday pishadi şey. rizqimiz totilib qoladi o'shaning uchun xudoga ko'p istig'for aytib xudodan so'raylik qor yomg'irlar so'raylik gunohlarimizni tan olib tavba qilib ulardan voz kechib ulardan e, o'sha istig'for aytib aytganimizdek shunda inshaalloh ustimizga qor yomg'irlar yog'adi inshaalloh hammamiz aytishimiz kerak bitta ikkita masjidda to'rtta cholni aytgani bilan bo'lmaydi hammamiz qilsak shunda bo'lardi xudo xohlasa qor yomg'irlar nasib qilsin xudo xohlasa rizq bo'lsin ilohim bizga bandalarga rizq bo'ladigan barakotli qor yomg'irlar yog'sin ilohim assalomu alaykum